Barchaga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar va bizni muntazam kuzatib kelayotgan aziz obunachilarimiz. 23-mart, hafta kuniga yakshanba, Namangan moshina bozoridan, o'rtoqlar, sizlar uchun mana arzon Damas 1, Damas 2 hammasidan ko'rsatib o'tamiz. Videoni o'tkazmasdan diqqat bilan tomosha qilib turaversa, o'rtoqlar, mana ko'rib turibsizlar, sizlar xohlagan, sizlar istagan mana Damaslarimiz hammasi chiqibdi. Bu akalar sotildimi? Nechi pulga ketdi? 3850. Nechi yili? 16. 3850, 16. Qancha yurgan? 259. 259. Zo'r bo'pti, o'rtoqlar, mana. Уже savdo boshlandi, o'rtoqlar. Videoni o'tkazmasdan diqqat bilan tomosha qilib, bittadan like bosib turinglar. Juda ko'pchilik like bosish esdan chiqib qo'yapti. Shuning uchun, do'stlar, bitta bosib qo'yinglar. Like bosish tekin, o'rtoqlar, pulli emas. И kommentariyada narx bo'yicha izohlar yozib qoldiraveraversa, mabodo sizlarda ham shunga o'xshab sotiladigan mashinalar bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Onlayn reklama qilib beramiz. Bozorga kelib sarson bo'lib yurmaysiz. Bizda, do'stlar, sotish koeffitsiyenti ancha yuqori. Juda ham ko'p obunachilarimiz bor. Avtomobillarni reklama qilib, sotib, ishlarni bitirib beryapmiz. И Telegram kanal ham ochganmiz. Unga ham o'tib obuna bo'lib qo'ysanglar, mana shu bozorga chiqmagan mashinalarimizni Telegram kanallarimizni ham kuzatib borishinglar mumkin, do'stlar. Xo'p, qaysidan boshlaymiz? Hozir aka, mana shu shuni olay. Mana shu 25 dan boshlaymiz a? 24 mi bu? Qani, kim buni egasi? Kelingchi baqa. Qancha yurdi bu 24? 24, 35 ming kilometr yo'l yurdi. Tozami? Toza. Пятно, рихтовка? Yo'q. Bemalol usta bilan kelib tekshirib olaveramiz. Xijolat bo'lib qolmaymiz, a? O'rtoqlar, mana ko'ringlarchi, 24, qiziqqanlarga yumshoq balon, kalpak. Xo'p, Lilulin bo'pti, o'rtoqlar, ko'rik, чехол mana bo'lgan. Mana yurgani, o'rtoqlar, 35 ming kilometr yo'l yurgan. Gaz ham o'rnagan a? Шумка chi? Yo'q, шумка si yo'q, o'rtoqlar. Hop, mana gazimiz. Mana ortidan umumiy ko'rinishlari. Nech pul? 7300, kami bor. Kami bor, keltirib beramiz. Xo'p, bozor bo'lmadimi hali? Bo'lib turibdi. Nech pulga kirdi? Ye? Yaxshi bo'pti 69 bo'lgan bo'lsa. Bitta bor-da. Ya berish kerak 69 ga tezda buni. Bitta bor. Bo'lmaydimi 69? Yo'q. Bir o'ylab ko'ring. Biz obunachilarga bering. Bitta qo'shishsa berib yuboraman. Bir o'ylab ko'ring, bir yaxshilab bir. Bozor mana ko'ring. Mabodo bo'lmasa bir telefon qilishsinmi o'sha narxga? Yo'q, 69 ga bo'lmaydi aka. 7 ekanda bo'pti, ha. Ya endi hech kim aytgan mo'ljaliga sotmagan. Baribir 7 dan tushib berasiz-da. Bitta qo'shishsa beramiz. Variant partiya chiqadimi? Yo'q. Faqat naqdmi? Faqat naqd. Faqat, do'stlar, naqd puli borlar aloqa chiqasizlar. Variant barter yo'q ekan. Xo'p, Dokument muammosi yo'q, любой dokument bo'ladi. Bo'ldi. Telefon raqam 94 94 kodi bilan 108 108 71 02. 71 02. Ha, shu nomerlarga, do'stlar, Oybek kanalidan ko'p chiqdim deganlarga shu 7900 ga beramiz. 6 ming. E 6900 ga. Yana qo'shamiz aka. Ha, bo'pti. Endi u do'stlar, o'zinglarni mahoratinglarga bog'liq. Kelasizlar, mashinani tekshirib, ko'rib, yoqsa akani qo'lini mahkam qilsanglar, menimcha berib yuborsa kerak. Aka bozoringizni bersa, xudo xohlasa telefon qilishadi. Xo'p. Kim? 96. 96, o'rtoqlar, mana ko'ringlarchi, mana bu tomonda Damas birlarimizni endi ko'rsatib boraveramiz, mana o'sha puli arzon variantga barterga so'ragan obunachilarimizga. 96-yilda ishlab chiqarilgan, motor, коробка, мост Jim. Jim, aybi kamchiliklari yo'qmi? O'rtoqlar, mana ko'ringlarchi. Xo'p, краска si endi bor. Полный обслужить bo'lgan. Страшный удар, kaltak? Yo'q. Yo'qmi? Mana endi yengil сварка si ham bo'lgan ekan, a? Yengil сварка. Mana shu yerda bor ekan, o'rtoqlar, ko'zim tushib qoldi. Шумка bo'lgan shekilli, eshik og'ir. Полный шумка, o'rtoqlar. Xo'p, eshiklarimiz og'irgina, mana salon holatlarini ham ko'rishinglar mumkin. Salonlari ham yomon emas, o'rtoqlar, mana ko'ringlarchi, чехол, полик hamma yog'i joyida. Mana balon holatlari. Benzinga ham yuryaptimi? Nima deysiz? Benzinga? Benzinga ham yuradi, karbyurator yudirish kerak. Ha, bir qator ko'rsatsa yuradi. Xo'p, ortidan umumiy ko'rinishlari обслужить bo'lgan ekan, o'rtoqlar, краска si shuning uchun mana chiroyli qilib yaltirab turibdi mashinamiz. Bu puliga nechi pul bu? 2800 dan tushib beramiz. Ehe, qimmat emasmi 2800? 97 Yarasha. 97 96. 6. 2800 dan tushib beramiz. Kami bor. Sal yo'lida qilib aytavering. Nima bo'ladigani, aka? Boshli tayyorda minishga. Мост, korobkalar jim. Ovozi yo'q. Yo'q. Motor zo'r. Qancha kirdi bozor? Bozor 2300 qilyapti. Shunga beramiz, a? Yo'q. Naq bo'lsa? Naq bo'ldimi? 2400 ga berib yuboramiz. 300 ga ham deyvering. 2400 ga berib yuboramiz. Naq. Bo'ldi. O'rtoqlar, bo'ladigan 2400, a? Hmm. Undan kami yo'q. Yo'q, undan kami. Misol uchun 1000, 1,5 ming puli borga. Bir oygacha qo'yib berib yuboramiz. Ha, 2 oy hech bo'lmasa. Bo'laveradi. 2 oy, a? 1000, 1,5 ming puli borga, o'rtoqlar, 2 oyga mana yetmay qolganiga yo'l qo'yib beramiz deyapti. Hujjatda muammo yo'q. Yo'q. Генеральный оформление O'zimiz chiqadi, a? Telefon raqam 94lik 94lik 108 108 7102. 7102 raqamiga, do'stlar, bexijolat mana Oybek Yuz kanalidan ko'rib chiqdim deganlarga qilib beramiz o'sha narxga. Bo'ldi. Aka, bozoringiz bersin, salomat bo'ling. Xo'p, bunisi kimdan? Bu Damas kimdan bu? Necha yillari? Bu 2005 bu. 2005 mi? 2005, o'rtoqlar, Damas bir oppog'idan. Краска si qanaqa buni? Краска si bor, aka, 30%, 40%. 30, 40, 50? Ha, yo'q, 50 emas. 40%, a? 30, 40 foizcha bor. Страшный удар, kalta yo'qmi? Butun? Краска bor, удар yo'q. Xo'p. Motor, korobka, мост larchi? Zo'r, jim. Ovoz yo'qmi? Расход i ham yo'qmi? Расход yo'q, faqat qilish kerak. Xo'p, o'rtoqlar, mana ko'ringlarchi, salon. Чехол, полик, hamma yog'i joyida. Mana balonlar, o'rtoqlar, kalpaklar. Benzin gazga yuryapti. Ha, shunaqa. Benzin gazga, o'rtoqlar, yuradi mana. Ko'ringlar. Ortidan umumiy ko'rinishlari 2005 deyishyapti mana. Pulichi? Aka. Voy, nega qimmatlab ketyaptimi borgan sari? Puliga yarashadi, aka, mashina. Puliga yarasha. Xo'p, bozor bo'ldimi bunga? Yo'q, hali bo'lmadi-ku endi. Necha? Oylik yuzdan uzoqroq beramiz deb kelishsa, Qancha qilib beramiz? Bitta savdolashib qo'yaylikchi. Oxiri 3300 ga beramiz. 3 ga ham bo'lmaydimi, narx bo'lsa? 3 ga bo'lmaydi. 3000 ham yaxshi bo'ladimi? 3 ga bo'lmaydi, aka. 2005. Oxiri 3300 ga beramiz, oylik yuzdan kelishgan. 2 deng. 3200. 3200 ga beramiz oxiri bo'ldi. Oxiri, ha? Undan kami yo'q. Yo'q, undan. O'rtoqlar, 3200 bo'ladigan ekan. Oxiri taqalgan narxi 1000, 1,5 ming puli boriga. Ha, bank qilib beramiz, kelishaveramiz, bir oy yarim oy kutib turaveramiz. Kelsak bo'ladi. Bo'ldi. Hujjati joyida. Генеральный оформление Bo'ladi, любой dan. bo'ladi. Xo'p, bo'ldi. Telefon raqam? Telefon raqami 94lik 94lik 112 112 2999. 2999. Ha, shu nomerlarga, do'stlar, aloqaga chiqib bo'ladi. Bunisi ham sizda. Bu ham bizda. Nechi buni yili? 2000 buni yili. 2000-yilda ishlab chiqargan, o'rtoqlar, mana ko'm ko'gidan. Ana shu muzikasini sal pasaytirib turing. Xo'p, bu ham полный обслужить bo'lgan, ha? Краска si полный обслужить bo'lgan, ha? А так tayyor. To'rtta balon yangi, gaz baloni срок i 10 yil, мост i jim, korobka zo'r, motori zo'r, полик, чехол, шумка atido qilib qo'ygan. Шумка larigacha bo'lgan. Ha, полный шумка. O'rtoqlar, mana ko'ringlarchi. Magnitofon, Balon. hamma narsasi joyi. Salon, o'rtoqlar, mana oldidan bitta ko'rsatay, keyin salonni ko'rsataman, ha. Malibu minishga tayyor holat. O'rtoqlar, mana. Malibu minib elga yoqqandan Damas minib oila boqqan. Oila boqqan yaxshi deyishadi, ha. O'rtoqlar, mana ko'ringlarchi, salon holatlari, magnitofon, kolonkalarimiz. O'rtoqlar, ko'rib turibsizlar, mana aytib turibdi bizga to'g'ri kelmaydi. Ham aka, barlarni ham qimmatini Yaxshisidan bo'lgan ekan, ha. Cho'chqa qilib qo'yilganda, mana ручной larni tepaga olib, barlarni qo'yib, cho'chqa rollarigacha qo'yib, по-любому tayyor minishga. Xo'p, mana yerda kolonkamiz ham Ha. aytib yotibdi mana. Shu полик larni ham narxini bilasiz-ku, qanchalik turishini. Yaxshisidan, ha. Tozasi quyma. Taglari. Xo'p, bo'ldi, yaxshi. Ishga minishga tayyor ekan. Nechi pul bu? Bizlarni ham kuzatib qo'ying, aka, keyin aytaman narxini. Zigzagimi? Bitta Ha, ko'rsatib shuni qo'ying. bitta ko'rsataychi. O'rtoqlar, mana zigzagini ko'ringlarchi. Haqiqatdan печать turibdi-ku, zigzag, ha. Bo'ldi. Nechi pul? 3300 kami bor. 3300 Narxi ham shokolad narxi. Kami bor. Kami bor, 3300 kami bor. 2000 edi yili. Yili 2000. Xo'p, qancha qilib beramiz buni? Kami bor, kelishamiz. 2,5 3 orasida bitadi. 300 dollar o'tib beramiz 3300 dan. Tekis ровно ga beramiz. 3 gami? Ha. 2,5-3 orasida bitmaydimi? Yo'q, oxiri endi aytaman, bu sizga har doim. Bu ham shu 1500 rubl boriga chiqaveradi. Biror yarmi kutamiz yo bankka beramiz. Bo'ldi. Telefon raqami shu, ha? O'sha 94lik 112 29 99. Bo'ldi. Bunisi ham sizdan. Bu ham bizdan. Nechi bunisi? Buni yili 99 aka. Bu ham Xo'p. mana shunaqa. Bekami ko'z mashinalardan. Buni ham kami yo'q. Buni ham Motor, kami yo'q. Mos, коробка zo'r. Jim. Bu ham обслужить bo'lgan. Bu ham asli aka. Mana ko'ringlarchi. Bu ukasida bu. Ha, ukasiki. Mana ko'ringlarchi. Bu ham benzinkasiga yuryaptimi? Ha, benzin emas, metanga yuradi. Metanga yuradi. Xo'p. Mana ortidan umumiy ko'rinishlari. Bu lekin nariga chalik emas ekan, lekin bu. Bunda u nariga barib boshqacha starali ekan, unda stara bor ekanda ko'kda. Xo'p, buni qancha deyapmiz buni? Aka, buni 3000 dan tushib beramiz. Buni 3000 dan tushib beramiz. Oxiri qancha buni? Oxirimi? Ha, shu bo'ladigan ana shu. Qancha? Oxiri 2600. 2,5 ham deyvering. 2600. Kelishsa, Obunachilarga ha, obunachilar beramiz. 2,5 ga. 2,5 beramiz. Bo'ldi. O'rtoqlar, mana 2,5 ming narx bo'lsa berib yuboramiz. Mabodo 1000 1,5 ming puli bor ham Bu ham minishga aloqaga tayyor, aka. chiqaverasizlar. Xohlagan ustangizga olib kelib, minib, ko'rib, tekshirib olaverasizlar o'rtoqlar mana. Xo'p. Ha. Bunisi mana ko'k. 24 bo'lmaydimi? Bu ham sizdan. Bu ham meni. Yili 2000 2000. 2000-yilda ishlab chiqarilgan o'rtoqlar, mana buni ham ko'ringlarchi. Xo'p. Bu ham обслужить bo'lgan, ha? Asist bo'lgan aka. Asist. Коробка si jim. Hop. Bitta baloni zo'r. Hop. Sizni kanalingizga eng oxirisi 2200 dollar. Oxiri. Ha. Undan kami yo'q. Yo'q, bu sizdan chiqsa, shu Oybek uzolmasa bo'ldi 2200. Bo'ladigan, ha? O'rtoqlar. Yetmaganini bir oy ichigacha. Yetmaydi-ku puli. Ha, misol uchun 1000, 1,5 ming puli borga chiqarib beraveramiz. Chiqarib beraveramiz. Bo'ldi. Benzin gazga yuryaptimi? Benzin gazga yuryapti o'rtoqlar, mana mashinamizni 2200 ga bo'lsa berib yuboramiz deyishyapti mana. Ha, mana kolonkalari ham zo'ridan qo'yilgan shekilli, ha? Original o'rtoqlar, kolonka. Ash muzikasini pasaytirib turing, bizga mumkin emas-da shu. Авторский ga tushib qoladi-da bizga. Mana o'rtoqlar, salonlari ham o'ta go'zal holatda, mana mashinamiz salonlarini ko'ringlar. Xo'p, yaxshi. Hujjatdan muammo kamchilik bo'lmaydi, ha? Yo, любой generalni deydimi? Оформление, простой доверенность. Xohlagani bir soatda. Bo'ldi. Bunga qarab turadi. Bunga qaysi nomer qo'yamiz? 94lik. 94 kodi bilan. 112 112 29 99. 29 99, ha, shu nomer. Чехол ichlari yangi bo'lgan hammasi. Zigzaglar butun, ha? Butun. Bo'ldi. Bunisini O'z коробка sida ovozi ham yo'q. Ovozi ham yo'q. Buni oppog'ichi? 2001 buni yili aka. 2001. Aha. Краска si? Краска si aka почти полный hisoblang. Xo'p. Удар страшный yo'qmi? Yo'q, удар yo'q, краска si полный. Обслужить bo'lgan. Zigzaglar butun. Zigzaglar. Motor, коробка, мост, jim, ha? Salonlarni ham kuzatib qo'ying. O'rtoqlar, mana buni ham ko'ringlarchi. Oho, bunda ham mana qo'shiqlarimiz aytyapti. Radiolarimiz mana kuylayapti o'rtoqlar. Mana bunaqa kolonkalarimizgacha bor ekan, обшивка lar bo'lgan. Xo'p, чехол полик o'rtoqlar mana. Salon ko'rishinglar mumkin, salonlari ham o'ta go'zal holatda, olib sekin ishga chiqib ketaverar ekansizlar. Tayyor ekan o'rtoqlar. Minish kerak deyiladi, mana. Ha. Olish kerak, minish kerak. Buni narxi nechi pul? Aka, buni oxirgi narxi 2600 dollar. 2001 yili ham bor, 2001. 2600 dollar. Puli ham yaxshi. O'zi biz bozordan arzon sotamiz aka. Mana shu bozorda oxiri mana shu bitta yo'lagi bizniki. Aha. Bo'ldi o'rtoqlar, mana qaysi biri ma'qul kelgan bo'lsa, do'stlar, kelasizlar. Bularda doim bo'ladi. Mabodo bu sotilib ketib qolsa, boshqa variantlar ham bor. Ha? Hujjatlardan muammo kamchilik bo'lmaydi. Bo'ldi. Tugamaydi. Bu bunga ham shu nomer, ha? 94 112 99. Mana oldidan olish mumkin. Bu ham sizdan. Nechi bunisi? 2002? O'rtoqlar, mana bu 2002, bunisi 2001 bo'lsa, bunisi 2002. Buni akasida. Aka uka. Bu ham tayyor. Bu ham Bir so'm tayyor. расход yo'q. Yo'q. Narxi bir xilmi? Narximi? Hmm. Yo'q, narxi 3000 dollarga beramiz. И? Bo'ldi, 2800 dollarga beramiz o'zdan deb kelishsa. 700 deylik, endi 1 yil farq qilyapti xolos. Bo'ldi, xo'p. Oxiri 2700. Bo'ladigan, ha? Bo'ladigan. O'rtoqlar, mana 2700. Xohlaganlarga 2001, hop, Xohlaganlarga 2000. 2000. Bu 1. 2002, bu 2001. Ha, 2002, 2001. Bir yosh Bu. farqi bor. Bo'ldi. Hujjatlardan muammo yo'q. Yo'q. Bitta nomer. Yangi kecha qo'yib qo'ydim. Ha, balonlar mana Salonlar ham ko'rsatib tayyor. qo'yay. Bitta birinchi salonlarni. O'rtoqlar, mana balon ko'rib turibsizlar, yangi to'rtta kalpaklargacha qo'yib qo'yishibdi обшивка larimiz, чехол, полик, salon Bu ham tayyor aka. o'ta go'zal holatda, Hammasiga чехол ga. mehr beramiz biz. Hammasiga qarab olib chiqishadi, haqiqatdan o'rtoqlar, bekami ko'z. Bir xilda hammasi. Aha. Xo'p, bo'ldi, yaxshi. Bitta nomer endi qaytaring, bitta oxirgi. Shu oxirgisi cheklar menimcha. Yashang, charchamang. Hop, salomatsan. 94lik. 94lik. 112 112 29 99. 29 99 raqamiga do'stlar albatta. O'chmaydi, bo'ydoqmiz, telefondamiz, связь damiz aka. Bo'ldi. Oybek o'z kanalidan ko'rib chiqdim deganlarga bozordan yengil qilib beriladi. 1000, 1500 puli borlar ham bexijolat aloqaga chiqaverasizlar. Yo'l qo'yib beraveramiz. Ishlaringni bitirib berishadi, ha aka. Aha. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Salomat bo'linglar. Kelaverasizlar. Xo'p. Qayda u olov aka? Nechta? Ikkita bu aka, bu taraf bizniki. Ha. O'sha bozor o'zi bo'lib olishibdi shekilli o'zi hamma. Qo'yaylik ishkamaslarni. Bo'ldi, qo'yamiz. Kichiklar ozod beramiz. Bo'ldi ana. Nechiga yili? 2003. 2003 o'rtoqlar mana молочный rangda. Краска sichi? Tomdan pastasi bizniki. Xo'p, страшный удар kaltaklar yo'q. Удар yo'q, umuman мост коробка, garantiya, печать. Zigzaglar butunmi? Butun va Qani? Mana shu bitta ko'rsatib qo'yay o'rtoqlar. Mana. Ko'ringlar o'rtoqlar. 2003 ha bu. Qani salonlarni ham ko'raylikchi. O, salafanlari bilan ekan. Voy, dod o'rtoqlar mana ko'ringlarchi. Torpedalarimiz, salonlari. Bitta shumka ham qilib qo'ymabsizlar-da, chiroyli qilib. Benzin gazga yuryaptimi? Benzin gazga yuryapti ekan o'rtoqlar mana ortidan uning ko'rinishlari. Mana shu yerda yengil haligisi bilinib qolibdi. Polni ko'rsat. Qani? Pol родной, ha? Yo'q, polini qarayman. Mana o'rtoqlar, pol holati. Bu tomonni ham ko'rsatib qo'yay. Mana. Xo'p, yaxshi. Tomdan pastiga sachib yuborilgan, lekin mana ichlariga o'tmagan mana. Shundoq ko'rsatsangiz, misol shunga odam ko'rsa ishqiboz bo'laveradi. Tomdan pastyu, lekin mana ichlari, mana kapot ichlari. Choklarimiz. Xo'p, mana shuni ham bitta ko'rsatib qo'yishchi. Orqani ham ko'rsatib qo'ying. Germetikalarimiz joyidami? Xo'p, bo'ldi. Narxi nechi pul? Narxini 3300 dan o'tib beramiz. Variant barter bormi? Naqd pulga. Faqat naqdga. Ha, eskiroq Damasin deganlarga barter qilaveramiz. Ha, barter bor Damasga. Ha? Misol Xo'p. chipchi yetmaganda bank qilib beraveramiz. Yetmay qolganiga bank bor, iloji bor, ha? Bank variantimiz bor. Bozor qancha qildi aka? Yo'q, yo'q. Bizniki emas. Bozor nechi pul qildi? Bozor aka realni 2800 dollar ko'rdi, aytdilar, bermadik. Naq. Naqd bitta zana ham hozir notarius qilamiz. Bermadinglar. Yo'q. Mo'ljal 3 shekilli. Mo'ljal 3000 aka. 3000 dollar bo'lsa beramiz, mana mashina shu yerda turibdi. Qarang, Oybek o'z kanalidan ko'rib chiqdim aka. Xo'p, Mashinangiz oqdi deganlarga. xo'p. Barakasiga o'tib beramizmi? Barakasiga o'tib beramiz, ana shu 6 ta podglonligini olib olamiz agar o'tib beradigan bo'lsak. O'zimiz Ya, endi unaqa qilmangda. Ushasi bilan qiziqda. 2900 dollarga mana shu 6 ta podglonligini yechib olaman. Oybek o'zidan chiqdim desa, Ha, o'zinikini qo'yib beramizmi? o'zinikini qo'yib beramiz. Yo'q, men shinisi bilan olaman. Shinisini olib maza qilaman, 3000 dollarga beramiz. Bo'ladi. Telefon raqam 93lik 93lik 841 841 1158. Iltimos shomdan keyin telefon qilishmasin. Ha, iloji boricha o'rtoqlar chetdan ko'rayotganlar shu O'zbekiston vaqtiga qarab Realni xabar. iloji boricha kunduzi telefon qilinglar, kechasi hamma ham dam oladi, to'g'ri tushunasizlar degan umiddamiz. Xo'p, ketdik. Keyingisi Mana 2000-yil tulpor. Qani? Oppog'idan ko'raylikchi, mana. Turishini bu oldi ko'tarilgan buni. Ko'rib turibsiz-ku. Tagida g'ishi bormi desam, g'ishi yo'q. Hech qanaqasi. O'rtoqlar, oldi qaranglar, anchagina baland ekan. Краска полный. Краска si. Обсидит, а? Страшный удар kaltak. Mana ko'rib turibsiz. Motor, коробка, мост. Yaxshi yoqadi hammasi. Xohlagan ustalarni olib kelib tekshirib olishaveradi. Ha, bemalol. Zigzaglar butun, ha. O'tda hol. O'rtoqlar, mana ko'ringlarchi. Xo'p, balonni qaranglar mana. Ledlari bor, magnitofon, kolonka hammasi joyida. Hamma yog'i joyida. Обшивка larimiz. Mana salon holatini ham ko'rishinglar mumkin o'rtoqlar. Yangi чехол, полик, hamma yog'i joy joyida. Magnitofon, kolonka hammasi bor, a? Bor. Gazimiz benzinga ham yuryaptimi? Yo'q, benzinga sozlanmaganmi? Faqat gazga moslangan. Bo'ldi. Buni puli qancha? Buni puli 3000 dollar deb turibmiz, sotib beramiz, kami bor. 3000 dollar kami bor. Qancha qildi bozor? Bozor buni dadali bir olaman degan xatdor chiqmadi bunga. Ha. Xo'p. Qancha so'rasak bo'ladi? 2, 2,5. Oybek yuzdan chiqsa 2500 dollarga baraka qilib berib yuboramiz bo'shashiga. Pul bo'shashga. Pul bo'shashiga. Ammo bunaqa mashina yo'q 2500 dollarga Namangan bozorida. Ana bo'lmasam o'rtoqlar. Hujjati joyida. Hamma narsasi joyida. O'rtoqlar, mana bo'li degani 2500 dollar. Xohlagan ustangiz olib kelib kelasizlar, minasizlar, tekshirib, yoqsa mana 2500 dollar naqd sanab berib yuboramiz. Oybek yuzdan Oybek yuz. chiqishsa. Oybek bundan yuzdan, ha. boshqasiga berilmaydi. Oybek yuzni ko'rib turaman. Bo'ldi aka. Telefon raqam? 93lik 93 kodi bilan 841 841 1158. 1158 raqamiga. Mabodo pul ozroqlarga bormi? Yo'q, faqat naqd pulga bunisi. Faqat naqd puli borlar aloqaga Pul chiqasizlar. bo'shashga beramiz. Bo'ldi. Aka, bozoringiz bersin, salomat bo'ling. Xudo xohlasa aloqaga chiqishadi. 2005 ni ham olib qo'ying, aka. Xo'p, qani, bular bu ham sizlardan. Bunisi ham bizdan. 2005. Kami bor. Задний мост, коробка yaxshi. Генеральный документ bo'ladi. 2005 3000 dollar kami bor. Краска bo'lgan bunda ham. 120% chaqa chuqasiga bo'lgan. Aha, motor, коробка, мост, Yaxshi, jim. zo'r. Benzinga yuradi. O'rtoqlar, mana ko'ringlarchi. Salon, o'rtoqlar. Mana. Bunisi holati, mana salonlari. Ну, yomon emas. O'rtoqlar, mana gazimiz bor. Ko'ryapsizlar, bozorda hech kim yo'q, o'rtoqlar, savdo ham tushib ketgan bozorda. Xo'p, hozir buni bir qiziqaylikchi, necha pullarga qilib berishar ekan. Bu aka, bunisi necha pul qilib beramiz buni? Bunisini kelishamiz. Qilishaveradi. Hammasini oldini ochib bermay, minchaga beraman-da. Buni bozor qilamiz, ha? Bor. Chiqishaveradi. Bo'ldi, 3000 pastida kelishtirib beriladi, o'rtoqlar. Hujjatdan muammo yo'q. Nasiyaga ham beramiz. Nasiya qancha puli borga? 2000 dollar puli borga beraveramiz. Iye. 1,5 ming, 1000 puli borga chiqmaydimi? Yo'q, 2000 dollar puli borga mana bir gilos sezonlar kelgunicha berishaveradi. Bo'ldi. Misol uchun, o'rtoqlar, mana 2000 puli borga 2005 o'zaro kelishilgan holatda nasiya savdo ham chiqarib beramiz deyishyapti. Bunga ham telefon nomeri o'shami? O'sha buni 50 Namangannikida minaman deganiga ana unisi ham 2005. Ha, u ham bor. General chiqadi u. Hamma narsa bo'ladi. Bu ham shunaqa? Bu ham shunaqa. General chiqadi bu ham, ha? Chetda turib qildiramiz da. 2005. Unisi ham narxi shunaqami? Bir xil. Bir xil. 3000 kam bor degan. 3000 kami bor. Uni ham o'sha 2000 puli boriga chiqarib beramiz. O'sha 50 Namanganni mashinasini minaman deydigan haligi obunachilaringiz. Bo'ladi. Yaxshi. Xo'p, bu ham to'rtta baloni yangi ekan, ha? To'rtta baloni yangi, toza yumshoq balon. O'rtoqlar, mana ko'rsatib qo'yay balon. Gaz bersang yuradi, задний мост, коробка jim. Tayyor bu ham, ha? Salon holatlari, magnitofon, kolonka bor, yurib turgan mashina. Aha. Gazi bor, metan, ha? Gazi bor, metani bor. Mana o'rtoqlar, xohlaganlar bunisiga ma'qul kelsa, mana bunisiga ham aloqaga chiqib olsa. Bu ham Faqat 2005. Namanganga beramiz. Hozir ko'rsatib o'tgan mashinalarimizni Ha. hammasini Naqd pulga bo'lsa, u boshqa anaqalarga ham beraveramiz. O'zbekiston bo'ylab. Namanganga beramiz. Ajdanaga faqat Namangaga ekan. Bo'ldi, xo'p. 24 bor. O'sha yerda turibdi. Yangi Damas so'raganlarga. 24. Qancha 24 bo'lyapti bor. 24 lar? Endi kelishamiz 24 ga. Necha pul deyapsiz? 24 7,5 ming deyapmiz. 22 miz bor, ana shu yerda turibdi. Mana 13 imiz bor. 2008 bor, 2004 bor haqida. Ayo. 2005, 2003, 2002. O'zi bu territoriya sizlarga qarashli ekan. Полный begonasi yo'q ekan o'rtoqlar. Hammasi akamizdan ekan. Xullas, aloqaga chiqaverasizlar. Ish bitadi demak, a? Ish bitadi. Bunisi yoqmasa do'stlar, bunisi, bunisi bo'lmasa unisi. Mana ko'ryapsizlar, Serap akamiz. Qishlog'ida. 15 ta. Xonasini oldida kelishaveradi. Реально xaridorlar bo'lsa. Ha, o'rtoqlar, bebozor kuni ham mana akaga aloqaga chiqib Bozor kelsanglar, uyda ham bozor uyda ham bo'laveradi. 10 ta 15 ta Damaslar bor ekan. Bexijolat aloqaga chiqaverasizlar. Bebozor kunlari ham borib ko'rib xarid qilsanglar bo'ladi. Xo'p, yaxshi aka, bozoringiz bersin. Xudo xohlasa aloqaga chiqishadi. Bo'ldi. Va 1000, 1500 ko'p ekan sizda. Misol uchun hozir 50 yuzildi paytda odamlarda pul qochgan payt. 1000, 1500 puli borga bir 1500 ga простой Damas beramiz. Простой Damasni beramiz. Ha? Holatiga qarab hammasini beramiz. Beramiz. Bo'ldi. Xo'p, yaxshi aka, bozoringiz bersin. Xo'p. Ketdik. O'rtoqlar, ko'rib turibsizlar mana. Bozor holati, savdo yo'q. Ko'ryapsizlar, odam ham yo'q. Ro'za bo'lganligi uchun juda ko'pchilik o'rtoqlar, nima deydi? Ro'zada yaramayapti ko'pchilik o'rtoqlar. Kunlasib ketdi. Meni ham tomog'im qurib ketdi o'zi ham. Men ham rosa chanqoq tushib ketdi. O'rtoqlar, endi iloji yo'q, chidaymiz. Issiqmi, sovuqmi, iloji yo'q endi. Xo'p, endi o'rtoqlar, shu tomonda bitta dehqon akalarimizdan ham ko'raylik. Bag'i olib sotarlar yetalab ketib qolibdi meni ham. Xo'p. Qani mayda savdo bo'lyaptimi? Savdo yo'q. Savdo bo'lyaptimi desam, savdo yo'q o'rtoqlar. Bozor qaranglar. Zerikarli bozor bo'lyapti ekan. Hech kim yo'q. Voy do'stlar mana. Ey, hozir oladigan ayni vaqtda o'rtoqlar mana hammada pul qochgan, sotolmayapti. Mana shu ko'rsatib o'tgan Damaslarimni adashmasam shu o'tgan bozor ham olgandim shekilli adashmasam. Juda ko'p mashinalarimiz sotilmayapti. Mana sotilmayapti o'rtoqlar mana. Hozir oladigan ayni vaqti payti o'rtoqlar. Olinglar hozir.